Xabaringiz bor muddatidan avval prezident saylovlarini o'tkazish bo'yicha qaror qabul qilindi. Unda 4 ta partiya o'z nomzodlarini e'lon qildilar. Xo'sh, yurtdoshlarimiz prezidentlikka qo'yilgan nomzodlarni qanchalik darajada bilishadi? Darakchi o'z odamlarga mikrofon tutdi. Prezidentlikka nomzodlardan kimlarni bilasiz? Hatmizga qo'shib chiqqan bo'lgan, rasmini ko'rganman. O'zi kimda qo'yilganiga hech qiziq ko'rmaysizmi? Yo'q, metroda ko'raman. Mana. Prezidentlikka nomzodlar Abdushukur Hamzayev, Shavkat Mirziyoyev. Albatta Shavkat Mirziyoyevga beramiz. Aha. Hozirda keyin Adolat partiyasi bilan bor ekan, Tabiat partiyasi bor ekan. O'shalarni ham taniymiz. Prezidentlikka nomzodlardan kimlarni bilasiz? Prezidentlikka nomzodlardan o'zimizning muhtaram prezidentimiz bilaman. Qolganlari hali qisqa tanishib, ma'lumot ko'rmadim. Prezident, asosan men. Boshqa siz qiziq ko'rdingizmi o'zi kimni qo'yilganini? Yo'q, qiziq ko'rmadim. Prezident nomzodlarida Shavkat Mirziyoyev va Ravboxon Adolat partiyasidan taniyman. Boshqa prezidentlar nomzodlarini ham bilasizmi? Bilaman, hozir aytolmay qoldim. Assalomu alaykum. Prezidentlikka nomzodlardan kimlarni bilasiz? Albatta Shavkat Mirziyoyevni taniyman. Prezidentlikka nomzodim Farzad Mirziyoyev deb bilaman. Shavkat Miromonovich, boshqasini tanimayman. Qiziq ko'rdingizmi boshqasiga kimlar qo'yilganiga? Boshqa qiziqmayman ham, qiziq. Nega, nima uchun? Chunki u odamga teng keladigan boshqa nomzod yo'q. To'g'risi, Shavkat Mirziyoyev, ayol kishi bor. Ya'ni yarim million, 500 ming yetadigan inson bo'lar, ekologiya. Nomzodlardan qaysi sohaga e'tibor qaratishligini so'ragan bo'lardingiz. Mana shu oddiy xalq qidek ko'proq. Oddiy xalq oyligi kam. Ziyoda oylik kam, ularni mizojimay oddiy mana bir joy maktab ishchilari 1 300 000 oladi. Shu yoniga qo'shib beray demaydida direktor. O'zi jiplar haydab yurishadi. To'g'risida budjet korxonalari xo'jayinlarni tekshirish kerak, budjetni shilib yotibdi, lekin ishchilik kam oladi. Birinchi navbatda qalin sohasi yotibdi. Qalin sohasi bo'lsa, mana bolalarni tug'ilishdan uyga qiyoslaydigan bo'lsangiz, misolda fundament yaxshi bo'lishi kerakda. Ana bog'chadan boshlash kerak birinchi. Bog'cha, maktab, oliy ta'lim kategoriyalari. Ta'lim sohasi yaxshi bo'lishi kerak. Bolalarni kelajak bo'lishi uchun yaxshi yashash uchun. Yaxshi o'qisa yaxshi. Ta'lim sohasiga. Nega aynan ta'lim sohasi? Sababi o'zim ta'lim sohasida o'qituvchiman. O'qituvchilarni oyligi, sharoiti yaxshi bo'lsa degan niyatdaman. Ijtimoiy gumanitar sohalar ko'proq. Nega aynan bu sohaga? Chunki hozir jurnalistika, tadqiqot sohalariga keng ehtiyoj tug'ilyapti. O'shanga sohalarga e'tibor qaratishni so'rardim. Endi unisini bilmadim qizim. Asosiy shu davlatimiz rivoji, keyin xalqiga ko'proq e'tibor. Tabiatga albatta muhofaza qilish, ta'lim yo'nalishiga albatta har bir ta'limni tekshirib chiqish, o'rganish, uning dars jarayoni qanaqa borishi hammasiga e'tibor qaratishlarini so'rab qolardim. Hozir men o'zim yo'nalishim iqtisodiy bo'lganiga, iqtisodiyotga yaxshiroq e'tibor berishga, ekologiyaga. Chunki tabiat Toshkentda juda ham birinchi narsa bo'lib ketdi. Lekin hozir suv muammosi global bo'lib turibdi i mana уже yoz boshlandi, shu bahorlarda ham chang bosib ketib ketgan. O'shunga asosan daraxtlarni ko'paytirishga asosan e'tibor bergan bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Ko'proq men bu yoshdagi ish o'rni yaratish e'tibor qaratishga, keyin oliylarga e'tibor qaratishga qaratish. O'zbekistonda pasport